Hammaga salom do'stlar, yangi video, xullas pragmatik, yangi o'yin, Svet Crazy, man bilmayman, balans 9 ga yaqin. Xullas, manimcha bunda ham super bor. Qimmat bo'ladi. Mana. Bu qimmat u. La, 3 millionlikdan ko'ramiz, nima bo'lar ekan. Birinchi bonus. O'nta skater. Bonanzaga o'xshatib deganmi? Пустой, бля. Voy. 120. Nima bu? 3x 6. 4x. 5x. 6x. Nima bo'lyapti? Men tushunmadim. Ustupay. Nima 9x degani unda nimada 11x ga ko'payadimi 120? Oxirgi spin. This is great. Ha, shunaqa ekan bular. Ok bo'lmadi-yu. 2 yetti berdi bular. O'zi 3 ga olgan bo'lsam 2 yetti qaytaryapti. 3 ga oldimi? Uch yarim qani? 5 ta berdi. Sandiq tushishi kerak ekan o'zi. Sandiq bo'lmasa foydasi yo'q ekan. Bular sandiq bo'lganda hozir. Sandiq yo'qdi. Bular sandiq bo'lganda kamida 10x bo'lardi hozir. Yana sandiq yo'q. Qani sandig'i? Endi bor o'ynadi. 350 ga o'ynadi. 2x. O. O 5x bo'ldi. Nechta spin bor? Sandiq bo'ladi 350 dan berib yubordi ikkalasini ham. Bilaman bu 7 bo'ldi. 8 bo'ldi. 9 bo'ldi. 3.5 bor deganim bu. 3.5 biladi. 3.5 bor. Hali 6 ta spin bor. O bila 1.7 ga chiqib qoldi biladi. O'ynasa bormi bu 10x mi? 2x bo'ldi. Bila o'yna 4 ta spin bor. Ha, jallab 2x ta qoldimi deyman. Yo'q, 3x bo'ldi. Yana bitta ber, skater spin bo'ladi. Yana bitta skater bersa spin bo'ladi. Mana bu 6x bo'lib ketdi. Bu пиздец занос manimcha. 8. Billat, o'ngga ham boradi bu, aniq boradi bu. Zanosni ushlash mana bunaqa bo'pti-da yangi o'yinda. Billat, пиздец yoqdi lekin bu o'yin bor-u. 12 jalab, 12 bo'lib ketdi. 13. Mana bu 23 bo'lib ketdi. 14. 17. 20 ga borsa 30 qancha bo'ladi? Oxirgi spin. O'ynamadi-yu, lekin Awesome. qancha bu? Biladi 26 Mazanos 34. 1 50 52 bitta sotib olganim 52 narxi. Bu necha x o'ynadi bu? 52 million berib yubordi. Voy jallab, to'xtanglar. Bilat 7.5 berib yubordi. 7.5 jallab, 7.5. Man umuman o'ynamasa kerak degandim bunisini. Boru balans 57 bo'lib ketdi. Onasini ammiga sikay. Bu nima o'yin bu? Bu nima o'yin? Men umuman tushunmadim. Повторный купить бесплатный спин 4,5. Блядь, 57 jalab. Yangi o'yin. Shunda men qanchaga 7 minglik oldimmi? Yani 7 mingga, 7 mingga 52 bergan bo'lsa, Блядь, lekin вообще yorib yubordi, lekin berishdi ham bor. Stop. To'xtanglar, men shu 7 ni o'ynayman, yana o'ynab ko'raman 3,5 ga. Bo'ldi, yetadi nahvi. Qolgani ortiqcha. 5 ta bergandim. Manimcha 5 ta 5 ta berib yuborsa yoki 6 ta skater bersa zanos bo'lsa kerak. Sandiq yo'q-da. Lekin bundan boyagi bonusdan ham birinchi spindan sandiq berganda bundan ham katta zanos bo'lardi, bu aniq. Блядь, yangi o'yin yorib yubordi-yu, bu. Ha, sandiq bor. 350 ga emas. 2x 3x 4x 5x bo'ladi manimcha. 5x 70 dan tushdida. Ok bo'ladimi yo'qmi? Yana 5 ta kerak. Voy, bular yana bitta skater bo'lgan. Ya o'qib bo'lmadi, yarmini qaytardi. Yarmini qaytardi, voy bilan. Yarmini qaytardi. Bo'ldi, bu bunaqa zanosdan keyin menimcha umuman o'ynamasa ham kerak. 1.8. Yana bitta 3.5. To'rttalik. Bile tomog'im og'riyapti negadir. Bitta ham sandiq yo'q. Endi berdi. 150 ga berar ekanman. Ikkita bo'ldi 350, 2x dan. Bu 4 ta spin bu. 3 3. Yaxshi. Yana ozroq o'yna. Yana bitta sandiq bor. 70 ekan meniki. Mayli. 5x dan bo'ldi. Bitta spin 10x dan bo'lsa zo'r bo'lardi lekin. Birsa ok bor-da. 3.5 ga olgan bo'lsam 3.5 bor. 3.5. Lekin bu o'yin yoqdi haqiqatdan. Ancha o'ynasa bo'ladigan o'yin. Unaqa musor emasda. 5 ga qani? 5 ta berib yubormaysan, 6 ta. 5 ta bo'lsa 12 ta spin bo'lar ekan. Birinchi spindan sandiq ber, birinchi spindan. Sandiq yo'q. Yana sandiq yo'q-da, jala wild bor, sandiq yo'q. Bu minus. 200 ga tushdi lekin. Bular sandiq umuman bermadi-yu. Degan risk. X 4 Har birlar 6x bilan tugadi. X 2 million qaytardi bular. 5 bo'lganim 2 qaytardi. Evet, yana top ko'raman. Xullas 5 ta berish kerak ekan scatter, yo 5 ta, yo 6 ta. Ah, harom. Birinchi spindan bermayapti-da negadir. Bu ham minusmi? Bor, o'yna. Ha, uni sizga o'ynamadi. Yo'q, bu biladi. Absolyutно to'xtadi, lekin o'ynashdan to'xtadi bu. Dacha to'xtab qoldi. Yig'ib turib bitta bermasa endi. Dacha to'xtab qoldi. Bu qaranglar, biladi, spinda o'ynatganini. Sandiq bo'lganida. Endi bor o'ynamadi yana. 7 ga olaman nahvi, dakansa bo'lsa dakansa 10 ga. Azart yondi lekin yana. 5 ta berdi. Блядь, zanos bo'lsa, yana bittalik zanos bo'lsa o'shanaqa. 12 ta spin qani? Ha, бля, birinchi spindan bermadi-da shu sandiq. Yana yo'qmi sandiq? Bera qolsangchi bitta sandiq. Bor, o'ynadim, o'ynadi, o'ynadi. Блядь, o'ynadi 400 ga bo'pti. Bo'pti 2x. Mayli. Bitta bor, hozircha bitta bor. Бля, bitta skater berib. Bitta skater tepadan. Бля, bitta skater bermaysan. Yana ikkitalik. Ya nega bu unaqa qilyapti? O'ynadimi? Блядь, ikkinchi sandiq ham o'ynasa bo'lardi-yu, ko't. O'ynadi endi. 200 ga bor yo'q. Ikkita spin yaxshi o'ynamadi baribir. Yaxshi o'ynamadi. 10 bo'ldi lekin bu. Gap so'z yo'q, 10 ga keldi. Bu 7, bu 10. Tariq. 13. Oxirgi spin. I need that. Awesome. Sizga 6800 qaytardi. 15 ga narxi, oxirgi bonus. Ko'ptalik bo'ladi. 5 talik o'ynamadi. 5 talik o'ynamadi, haromi. Bekor qildim shu ishni. Bor lekin o'ynadi. 100 ga ekan bo'ladi. Olganim 300 biladi, boya 7 ga olganim 350 o'ynayotgandi-yu. 300 chiqyapti-yu bu. Yana 300 voy jabr. O'ynamay ham qoldi. 1.5 chiqdi, mana o'ynaydigan joyi yo'q endi. 3 ta spin bor. Hop, 2x 3x. La o'yna. Hech bo'lmasa 10 gacha bor. O'ynamadi, uni inamiga sizga o'ynamadi. 7.5 qaytardi. Bo'ldi, stop, naqd qo'y. Zanos 52 edimi? 57 edi narxi, 20 ketib qoldi. Xo'p, videoni ko'rgan hammaga rahmat. Albatta bir dona like bosib qo'yinglar. Keyingi video, keyingi streamgacha salomat.